Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan Marfuz kanalida ko'rishib turgandan juda ham xursandman. Bugungi videomizda sizlar bilan doimiy ravishda qo'limizda yuradigan, ammo doim ham biz bilmaydigan iPhone telefonining eng ajoyib hamda sirli funksiyalari haqida sizlar bilan gaplashib o'tamiz. Demak, birinchi sirli funksiya. Keling, mana shu biror bir appni boshqa bir stranitsaga ko'chirmoqchi bo'lsak, odatda iPhone'da bilganingizdek, shunchaki bitta ushlab, keyin mana bunaqa qilib boshqa stranitsaga ko'chirishimizga to'g'ri keladi. Endi shuni osonroq usuli bor. Hozir men sizga shuni ko'rsataman. Mana ko'rib turganingizdek, shu yerdan aytaylik, 5-6 ta appni siz mana bu boshqa stranitsaga ko'chirmoqchisiz. Xo'sh, buni qanday amallasak bo'ladi? Birinchi siz o'sha appni shunchaki bosib biroz pastga tushirib turasizda, qolgan applarni shunchaki bosib chiqasiz. Ko'rib turganingizdek, mana o'sha applarni olgandan keyin keyingi stranitsaga shunchaki qo'yib yuborasiz. Ko'rib turganingizdek, mana birdaniga biz barcha applarni boshqa ikkinchi stranitsaga ko'chirishni uddaladik. Ikkinchi funksiya esa aynan mana bu Safari brauzerida uzun screenshot olish. Ya'ni aytaylik, mana shu joyni siz screenshotga olmoqchi bo'lsangiz, mana ko'rib turganingizdek screenshotga oldingiz hamda uni shunchaki ustiga bossangiz, mana bu tarafda "Vся страница" degan yozuv bor. Aynan shunga bossangiz, mana ko'rib turganingizdek, bu aynan mana shu saytni to'laligicha screenshotga oldi. Uzun shaklda qilib. Siz bemalol ana shuni siz o'zingiz saqlab qo'yishingiz mumkin bo'ladi hamda uni siz PDF formatda saqlanib qilib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Va sizda o'zingiz xohlaganingizdek uzun shakldagi endi sizda screenshot mavjud. Keyingi ajoyib funksiya bilan siz bemalol biror bir stranitsani qulflab qo'yishingiz mumkin. Ya'ni quyidagicha qarab turing. Mana ko'rib turganingizdek, biz mana shu stranitsani qulflab qo'ydik. Endi hech qanaqasiga boshqa joyga chiqib bo'lmaydi. Mana o'chiraman desangiz ham o'chmaydi yoki bo'lmasam aytaylik chiqib ketaman desa ham chiqib ketib bo'lmaydi. Boshqa hech qanaqa ishni qilib bo'lmaydi. Bunaqa holatda misol uchun aytaylik, sizni biror bir farzandingizga yoki bo'lmasam biror bir kishiga galereyani ko'rsatishga yoki bo'lmasam YouTube'dan foydalanib turay yoki har xil aytaylik Safari'dan foydalanib turay deb so'rasa, aynan o'sha stranitsani o'zini qo'yib bersangiz, aynan mana shu joydan boshqa joyga chiqa olmaydi. Xo'sh, endi keling, buni qanday qilish mumkin? Buni amalga oshirish uchun siz avvalo aynan mana bu nastroyka qismiga kirasiz hamda undan keyin esa mana bu ko'rib turgan universalniy dostup qismiga kirasiz hamda eng pastki qismga tushib borsangiz, mana git dostup degan tugma bor. Aynan mana shu joyga kirib turib, agarda sizga yoqilmagan bo'lsa, aynan mana shu git dostupni yoqib qo'yishingiz kerak bo'ladi hamda u yerda parol mavjud, o'zingiz parol qo'yib qo'yasiz hamda bu endi sizni biror bir aytaylik o'sha yuqorida aytib o'tganimiz Safariga kirmoqchi bo'lsangiz, aynan mana shu Safariga kirganingizdan keyin mana bu chap tugmani git upravleniyani yoqqaningizdan keyin 3 marta bosasiz. Keyin mana ko'rsatib turganingizdek atminit nachat turibdi. Siz bemalol nachatni bosib borsangiz, ya'ni boshlanishda bossangiz, mana bu yerda endi biror bir kod qo'yishingizga to'g'ri keladi. Aytaylik, hammasini bir qo'yamiz. Keling, mana biz kodni qo'ydik. Ana endi ana shu funksiya yo'qoldi. Endi ko'rib turganingizdek, siz bu saytdan boshqa joyga chiqa olmaysiz. Hattoki uni qulflay ham olmaysiz. Hech qanaqa biror bir siz ortiqcha ish qila olmaysiz. Ya'ni o'sha birgina stranitsadan boshqasiga chiqishning iloji yo'q. Uni esa siz yana adboy qilishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek 3 marta bosamiz hamda git upravleniya sizdan kodni so'raydi. Siz bemalol shu kodni terganingizdan keyin xohlasangiz adboy qilib o'shandan chiqib ketishingiz mumkin. Ya'ni demak, siz birovga qo'lingizdagi telefonni berganingizda bemalol aynan o'sha birgina stranitsani qo'yib qo'yish orqaligina siz o'zingizni telefoningizni himoya qilishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi funksiya esa osongina screenshotga olish. Ya'ni qarab turing, mana orqasiga men 2 marta uraman hamda screenshotga oldi. Siz hech qanaqa knopkalarni yoki boshqa narsalarni bosishingizga to'g'ri kelmaydi. Xo'sh, buni qanday qilishimiz mumkin? Buning uchun siz yana nastroyka qismiga kirasiz hamda shu bilan birga mana o'sha universalniy dostupga kirasiz hamda universalniy dostupda kasaniya degan qism bor.
aynan mana shu kasaniya degan qismda eng pastki tarafiga tursangiz, mana ko'rib turganingizdek kasaniya zadniy paneli degan yozuv turadi. Aynan mana shu joyga kirasiz hamda bu joyda ikkita nima turibdi. Mana birinchisi 2 marta urish orqali biror bir ishni bajarish yoki bo'lmasam 3 marta xohlaganingizni tanlashingiz mumkin. Aytaylik, mana shu yerga kirasizda, u yerdan 2 martalikdan mana sнимок ekrandan qilib tanlasangiz, aynan siz, ya'ni o'sha 2 marta bosish orqali demak skrinshotga olishingiz mumkin bo'lar ekan. Agarda siz mana 3 marta turgani bor, 3 martani masalan damoy deb belgilab qo'ysak, endi 3 marta borsak, avtomatik darsda o'sha chiqib ketib qoladi. Masalan, mana ko'rib turganingizdek 3 marta borsak chiqib ketdi. 2 marta borsak skrinshotga olyapti. Bu ham ajoyib funksiyalardan biri hisoblanadi. Keyingi funksiya esa osongina kameradagi quality'ni, ya'ni bo'lmasam o'sha formatlarni o'zgartirishingiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek kameraning chetki qismida turli xil, ya'ni sifatini ko'rsatuvchi, formatini ko'rsatuvchi belgilar bor. Siz bemalol mana shuni ustiga bossangiz, mana HD formatiga o'tdi. Yana bossangiz 4K formatida yoki bo'lmasa mana 60, 24, 30 shaklida o'zgartirishingiz mumkin. Siz aynan mana shu joylardan bosib turib, siz bemalol video formatini osongina o'tkazishingiz, o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Ilgari esingizda bo'lsa, biz buni osongina bunaqa qilib o'tkaza olmasdik. Siz ichkari tarafdan, ya'ni nastroykadan kirib birma-bir o'zgartirishingizga to'g'ri kelardi. Hozir esa umuman unaqa o'zgartirishingizga hojat yo'q. Keyingi funksiya esa yashirilgan rasmlarni yanada yashirib qo'yish. Men sizga hozir buni tushuntirib o'taman. Aytaylik, mana telefoningizda galereyada turli xil rasmlar bor. Keling, mana shu rasmni biz yashirib qo'ymoqchimiz. To'xtang, ana shu rasmni yashirib qo'yadigan bo'lsak, bosamiz. Hamda mana bu yerda secret degan tugma bor. Shuni bosib qo'yamiz. Hamda mana secret foto. Foto endi yashirindi. Ammo baribir shunchaki ko'pchilik biladiki, pastga tursangiz, mana bu yerda secret degan papka turibdi, hamda uni ichida boyagi biz yoshirib qo'ygan rasm turibdi. Buni hech qanaqasiga siz nima deydi, baribir galereyada saqlangan holatda turibdi. Kimdir tekshirmoqchi bo'lsa, bemalol mana shu yerdan kirib ko'rishi mumkin bo'ladi. Biz shuni o'chirib qo'yishimiz mumkin. Buning uchun esa biz to'g'ridan-to'g'ri nastroyga kiramiz, hamda u yerdan foto papkasiga boramiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerda foto papkasi. Unga kirsangiz, tushirib boraversangiz, aynan mana shu yerda album secret degan yozuvni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shuni siz o'chirib qo'yishingiz kerak bo'ladi. U odatda yoniq turganligi uchun ham sizga rasmlarni ko'rsatadi. Endi shundan chiqib ketib, mana qaytib kirsak, ko'rib turganingizdek, bu yerda hech qanaqa secret degan albom yo'q. Ya'ni sizni yoshiringan rasmlaringiz to'laligicha yashiringanicha qoldi. Agar buni kimdir ko'rmoqchi bo'ladigan bo'lsa, albatta mana bu yerdan kirib, yana o'sha secret albom deb yozilgan mana bu nimani yoqib, undan keyingina qaytib kelib, o'sha siz yashirib qo'ygan rasmlarni ko'rishi mumkin bo'ladi. Keyingi funksiya esa bu aynan aytaylik, sizning Safari brauzeringizda biror bir masalan o'sha pejni kuzatayotgan bo'lsangiz, o'sha sahifani ba'zida siz tasodifan o'chirib yuborishingiz mumkin, to'g'rimi? Aytaylik, shu sahifani o'chirib yubordingiz, ammo bu sahifa sizga kerak edi. Endi siz yana boshqatdan aynan o'sha sahifaga kirib o'tirishingiz shart emas. Siz aynan o'sha mana bu yerdagi plus tugmasini bosib turasiz, hamda bu yerda sizga ilgarigi sahifalarni ko'rsatadi. Demak, oxirgisi mana shu sahifa ekan. Shuni ustiga shunday bossangiz, o'sha siz hozirgina tasodifan yopib yuborgan sahifani sizga ochib ko'rsatib beradi. Ya'ni siz boshqatdan yana o'sha qidirgan sahifangizga kirib o'tirishingiz shart emas. Shunchaki yuqorida aytib o'tgandek, mana shu plus tugmasini bosib o'tirishingiz orqali mana shu eski sahifalaringiz sizga chiqib kelar ekan. Keyingi ajoyib funksiya esa yana aynan mana shu Safari brauzerida bo'ladi. Shu brauzerda e'tibor bersangiz, kirganingizdan keyin turli xil sahifalar odatda ularni birma-bir o'chirib chiqishingizga to'g'ri keladi. Aytaylik, mana shuncha sahifalarni siz bittada o'chirib olishni ham iloji mavjud. Men sizga hozir shuni ko'rsatib o'taman. Bularni demak birma-bir o'chirmaymizda, bittada o'chirib yuboramiz. Aynan siz mana shu zakrit tugmasini ustiga qatta bosib tursangiz, demak mana ko'rsatadi, sizda 37 ta oyna ochiq turgan ekan. Shuni ustida bosib yuborsangiz, demak hammasini o'chiraymi deb so'raydi. Siz o'chirib yuborish orqali ko'rib turganingizdek mana
barcha sahifalarni biz bitada o'chirib yubordik. Demak, siz birma-bir eski sahifalarni doimo qaytadan o'chirib chiqishingiz shart emas ekan. Umuman olib aytadigan bo'lsak, iPhone'ning turli xil ajoyib funksiyalari mavjud. Men sizlarga bugungi videoda o'sha funksiyalarning ba'zi birlarinigina aytib o'tishga harakat qildim. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.